Assalomu alaykum, chorva baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, mana bugun sizlarga sotiladigan bitta ena bola sigirimizni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga seshanba 2024 yil 18-iyun Andijon viloyati Shahrixon tumani Karnachidan ko'rsatamiz akalar. Ko'p obunachilarimiz so'raganda arzon dehqonbob ro'zg'orbobidan ko'rsating, puli yengil ena bola, hunajim bo'lsa ham mayli, suti bo'lsa bo'ldi degan variantlarda. Akalar, o'ta arzon, даже bo'g'ozni puli ham emas edi. Bo'g'ozni puli emas, bo'g'ozdan ham arzon variantlardan yonida mana bunaqa polvon najinchasi bordan ko'rsatamiz. Hafta kunini aytdik. Akalar, molimiz 3-chi bolasi 8-chi kuraklarni endi chiqargan, to'lmagan 8-chi kurak. Tishlari ham lapatga bo'lib yotibdi. 3-chi bolasi xunajinchi bolasini ko'rdilar-da, polvon najinchi akalar. Kejonman. O'ta polvon narsa. Xudo xolam nasib qilsa aytilgan narxni hozir aytamiz, narx bomba bo'ladi. 5-6 oy boqsanglar bolasini o'zi yaxshi narxini qoplab qo'yib, enasi arzimagan pulga qolib ketadigan sharoitlar bor. Enasi yuvoshliklari o'ta yuvosh mana akalar. To'ralar yilini to'rt joyda to'ralasi ishlaydi. Egasini aytishi bo'yicha akalar 5 litrgacha suti bor. Qolgani o'zingizlarda oxirlarda. Bolasini bitta ko'ringlar-da. Sizlarga Nodir aka necha litrga beramiz? 5 litr soyapmizda. 4 litrga berasizmi? Qolgani o'zini oxirida. Qolgani o'zingizlarda oxiringlarda. 4 litr. Bolasi qanchalik bo'ldi buni? U 1 oyga bormagan-a? 1 oyga borib bormadi, 25 kuncha bo'ldi. 1 oyga borib bormagan, 25 kunlik bo'ldi. Tishlarini ham sizlarga bir qator ochib ko'rsatamiz, bolalik o'ta polvon narsa ekan u. Bolani ko'rganda polvon narsa. 3-chi bolasi xunajincha 4 litr sutga olaverasizlar. Yuvoshliklarini ko'rsatdik, orqa holatlarini ham bitta ko'rsatamiz. Haqiqatli dehqonbob mollardan ekanlar. Bitta ko'ringlar, yuvoshliklari ham o'zi ham o'ta yuvosh. Hozir endi mol sog'ilgan holati, endi mana abet bo'ldi, abet ham sog'ilgan endi bu mol. O'shaning uchun yelinlari sal kichkinaroq. Xudo xolasa qolgani o'zingizlarda oxiringlarda dedi. Endi bunga chiroyli qilib bitta narx ayting, dastavkasi ichida qilamizmi, qanaqa qilamiz, unisini ham bitta ayting. Yo, dastavkasida endi sol kelishamiz. Kelishamiz. Dastavkaga kelishamiz. 11,5 deyapti. Yo, 11,5 demay, hozir buni men rosa maqtadim. Mol yaxshi. Endi siz arzon mol chiqamiz, bu даже bo'g'ozni pulida ham emas dedimda, arzon mol dedimda, 11,5 demay, 11 den. Shu yo, 11 den. Xo'p, den. 11 deng, xo'p deb maza qilishsin. 11 million haligi yo'q narsani aytdimiz, ozgina kami bor qilaylik. Zo'bali 11,5, 11,3 bir narsalar desek, u bo'g'ozlarda o'shandaqa narx aytilyapti-da hozir o'zi 11,5. A men hozir videoni chiqar ekanda 11 million haligi даже bo'g'oz narxi ham demadim-da buni. Bo'g'ozdan ham arzon ena bola varianti dedim. Suti bor yana 4 litr. Hozir misol bo'ldi bu, ashyo 4 litr, yerga joylat, mana bolasi sog'lom, o'zi ham sog'lom. Xudo xohlasa molimiz yaxshi. 11 million kam bor, dastavkasi kelishgan holda. Metr izi berib turing endi. Shu ochib bering, bo'yini bitta tashlaylik metr. 1,20 dan oshtirib qo'yib bering. Agar mana bunday qilib bolasini bitta ko'rib olinglar. Bolasi anchamuncha buqachani bitta tepib qo'yadi. Bolajon molimiz. Metr bitta tashlaganimizda mana yer oyog'ini tagida halicha chuqurda turibdi. Tak. 1,17 yonib o'tgan. O'shandaqa 1,16, 1,17, 1,20 ga bormaydi. Bormaydi. Xudo xolasa. Haqiqatli ro'zg'orbob mollarda 11 million so'm kami bor. Manzilni yana aytamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumani Karnachida 3-chi bola 8 kurak tishlar lapatga bo'lib yotibdi. Haligi nima qilganlarga shunday tishlarni haligi aloqaga chiqsanglar, rasmini olib, videosini ham tashlab beraveradi. Endi hozir bu yerda tishini ochib qiynab, bitta tishini ochaylik. Bitta oching, obunachilar maza qilsin. Mana tish. 8 kurak, 8-inchilarni chiqarib, 8 kurakga olaversin. Lapatga bo'lib yotdi akalar. Telefon nomerini aytamiz endi. 99 99lik 993 993 8020 8020. Manzil Karnachi, Shahrixon, Andijon viloyati. 2 oshxonasi orqasida. Qum bozor 2. Qum bozor 2 oshxonasining orqa tarafida aloqaga chiqib, lokatsiya tashlab berib, bemalol kelib, xohlasanglar mana Rossiyadan turib, boshqa davlatdan turib, hali aloqaga chiqishadi, o'sha akalarga ham uygacha yetkazib berishaveradi kelishgan holda akalar. Aloqaga chiqib ko'ramiz ekrandagi nomerga.